Yaqinlar joyimizga yetib keldik. 4 этаж дом ni 4 этаж ida 2 xonali kvartiramiz. Евроремонт bor, kirgandan koridor, bu yoqda санузел, кухня miz, boshda zallarimizni ko'rsatadi xonalarimizni. 563 o'ng zalimiz, konditsionerlarimiz bor, чугун batareyalar bor, центральное отопление, bu yoqda 3 ikkilik balkonimiz ham bor. Круговой обшивка bor, гипсокартон bilan утепление etilgan. Ayqimizdagi taxta pol, hamma yerimiz обой dan chiqib turibdi. Xonalarimiz ko'rib turganlaringizdek kichkina emas, katta. Bu oynamiz дом markasida qarang, ayni endi radiatorlarimiz bor, bu yerimiz ham g'alati to'shalgan. Межкомнатный eshiklarimiz taxta eshiklar qo'yilgan toshcha. Bu yoqda yana санузел. Круговой кафель bor, потолок larimiz натяжной, eshiklari akfa. Unitazlarimiz toza. Bu yoqda кухня miz, кухня mebelimiz bor, вытяжка miz bor, gaz plita bosib beraverasiz o'zingiz. Konditsionerlarimiz ham narsamiz bor. Bellarimiz ham g'alati to'shalgan yurtdoshlar. Bahasi 340 million so'm, ikki yon taraf ham oynalari karan, shumbala,